Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. O'tgan darsimizda mana bu pinetkamizning tag qismini, to'qilishini ko'rib chiqqan edik. Endi bugungi darsimizda tepa qismini to'qishda davom ettiramiz. Bir qator o'ng petlalar bilan to'qib olamiz. Mana bir qator o'ng petlalar bilan to'qib oldik. Endi 7 qator bu to'qimamizning orqa tomonidan o'ng petlalar bilan, old tomonidan esa ters petlalar bilan 7 qator to'qib olamiz. Mana ishimizning o'ng tomonidan 7 qator ters petlalar bilan to'qib oldik, orqa tomonidan esa 10 petlalar bilan. Endi mana bu bir qator ters petlalarga mana bu petlalarimizni qo'shib to'qib ketamiz. Ikki buklab olamiz. Mana bu milk petlamizni ichidan krючок spitsamizni kirgizib, birinchi milk petla ichidan shtipimizni tortib chiqaramiz va mana bu spitsadagi milk petla ichidan ham mana shtipimizni tortib chiqarib olamiz. Endi yana keyingi petla ichidan ham spitsamizni kirgizamiz. Keyin esa mana bu ters petla ichidan yana mana bu shtipimizni tortib, keyin esa spitsadagi petla ichidan tortib chiqariladi. Keyingi petlamiz ham xuddi shu tarzda to'qiladi. Bunday to'qish ozgina noqulaylik tug'dirishi mumkin. Lekin sizlar harakat qilib ko'ringlar. Mana shu tarzda qator oxirigacha to'qib ketiladi. Mana ikki buklab qo'shib to'qib oldik. Endi yana bir qator o'ng petlalar bilan qator oxirigacha to'qib olamiz. Mana endi yana 8 qator ro'mol to'qima usulida to'qiladi. Ro'mol to'qima usuli hamma petlalarini orqa va old tomonidan bu to'qimamizni hamma petlalari o'ng petlalar bilan to'qiladi. 8 qator to'qib olamiz. Mana 8 qator ro'mol to'qima usuli bilan to'qib oldik. Endi pinetkamizning 3 qismini mana bu 3 qismini
chiqarib olamiz. Buning uchun bu ishimizning ikkala chekkasidan 23 ta petlamizni ajratib, o'rtada 10 ta petla qoldiramiz. Bir, milk petlamiz ham shu hisobga kiradi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ta. Endi 10 ta petlalarimizni to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Mana bu 10-chi petlamizni esa mana bu yonidagi petlaga qo'shib bitta ters qilib to'qib olamiz. Endi to'qimamizni aylantirib olib, yana 10 ta petlalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Yana mana bu 10-chi petlamiz yonidagi petlaga qo'shilib 10 petla qilib to'qiladi. Yana to'qimamizni aylantirib olamiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 ta petlalarni to'qib oldik. 10-chisi yana yonidagi petlaga qo'shilib ikkalasini birgalikda ters qilib to'qiymiz. Yana aylantirib olamiz. 10 ta petlalarni yana shu tarzda to'qib olamiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10-chisini yana yonidagi petlaga qo'shib 10 petla qilib to'qib olamiz ikkala petlani birgalikda. Mana 10-chi petlamizni yana yonidagi petlaga qo'shib bitta ters petla bilan to'qiladi. Yana to'qimamizni aylantirib olamiz. 10-chi petlamiz yana yonidagi petlaga petla bilan birgalikda o'n qilib to'qiladi. Mana shu tarzda qisqartirishni davom ettiramiz. Bu to'qimamizni ikkala yonidan 15 ta petla qolguniga qadar qisqartirishda davom ettiramiz. Mana uch qismini ham chiqarib oldik. Mana ikkala yonidan 15 tadan o'rtada esa 10 ta petlalarimiz qoldi. Endi qator oxirigacha yana 10 petlalar bilan to'qib olamiz. Qatorimizni ham qator oxirigacha 10 petlalar bilan to'qiladi. Bu qatorimizni mana bu yerigacha to'qib olamiz. Hammasi bo'lib 25 ta petla to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta. Bu pinetkamizni mana bu qo'shimcha spitsalarga bo'lib olamiz.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ta mana. Endi qo'shimcha 5 ta petli to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mana 5 ta. Endi to'qimamizni aylantirib bu qatorimizni bitta o'ng, bitta ters petlar bilan davom ettiramiz. Mana bitta, bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters petlar bilan qator oxirigacha to'qib olamiz. Mana qator oxirigacha to'qib oldik. Endi mana bu 5-15 ta petlarimizni ham qo'shib to'qib ketamiz. Mana bu ikkala milk petlamizni bitta qilib to'qib ketamiz. Bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters, o'ng, ters. Mana endi yana ikki qator bitta o'ng, bitta ters petlar bilan to'qib olamiz. Endi pinetkamizning mana bu tepa qismini, mana gulini to'qilishini ko'rib chiqamiz. Mana bu o'ng petlamizni o'ng qilib to'qib olamiz. Keyin bitta xomaki ilamiz. Mana bu ters petlamiz to'qilmasdan ko'chiriladi. Bitta o'ng petla, xomaki petla, mana bu ters petlamizni to'qimasdan ko'chiramiz. Bitta o'ng, xomaki, ters petla to'qilmasdan ko'chiriladi. Bitta o'ng petla, xomaki petla, ters petlamizni ko'chiramiz. Mana shu tarzda qatorimiz oxirigacha to'qishda davom ettiramiz.
Mana birinchi qatorni to'qib oldik. Endi ikkinchi qatorda ikkinchi qatorda yana xomaki petli ilamiz. Mana bu xomaki bilan mana bu petlamizni yana to'qimasdan ko'chiramiz. Mana bu ters petlamiz esa o'ng qilib to'qiladi. Yana xomaki petli ilib olamiz. Mana bu bitta xomaki bilan bitta petlani yana to'qimasdan ko'chiramiz. Ikkita xomaki bilan bitta petla hosil bo'ldi. Mana bu ters petlamizni o'ng qilib to'qiymiz. Xomaki petla mana bu ikkita petlalar to'qilmasdan ko'chiriladi. Ters petlamizni o'ng qilib to'qiymiz. Bitta xomaki petla ilib olamiz. Mana bu ikkita petlalar to'qilmasdan ko'chiriladi. Mana qatorimiz oxirigacha shu tarzda to'qib olamiz. Endi 3-qator. 3-qatorda mana bu ters petlamizni o'ng qilib to'qiymiz. Mana bu ikkita xomaki bilan bitta ters petlamizni esa uchalasini birdaniga bitta ters petla qilib to'qib olamiz. Mana 3ta petladan bitta ters petla to'qildi. Yana mana bu ters petlamizni o'ng qilib to'qib olamiz. Mana bu uchala petlamizdan bitta ters petla to'qiladi. Ters petlamizni o'ng qilib to'qiymiz. 3ta petladan bitta ters petla to'qiladi. Mana qator oxirigacha shu tariqa to'qishda davom ettiramiz. Endi 4-qatorda mana bu o'ng petlalarimiz ustidan ters petlalar bilan to'qiladi. Ters petlalar ustidan esa o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Mana o'ng petlamizni ters qilib to'qib oldik. Mana bu ters petlamizni esa o'ng qilib to'qiymiz. Yana o'ng petlani ters qilib to'qiymiz. Ters petlani esa o'ng petlalar bilan. To'rtinchi qatorni shu tarzda to'qiymiz. Mana bu gulimiz shaxmat tartibida to'qiladi. Endi mana oldingi 4 qatorlarimiz qanday to'qilgan bo'lsa, keyingi qatorlarimiz ham xuddi shu tarzda to'qiladi. Faqat shaxmat tartibi bilan. Mana bu qatorda endi qator boshida mana bu ters petlamizni ters petlamizdan oldin bitta xomaki petla ilib olamiz. Ters petlamizni to'qimasdan ko'chiramiz. O'ng petlamiz o'ng qilib to'qiladi. Yana xomaki ters petlamizni ko'chiramiz. Bitta o'ng petla, bitta xomaki ters petla ko'chiriladi. Bitta o'ng, bitta xomaki ters petlamizni to'qimasdan ko'chiramiz. Oldingi 1-tur qatorimiz qanday to'qilgan bo'lsa, shu tarzda yana 4 qatorini to'qishda davom ettiramiz. Mana 4 qator yana shu guldan to'qib oldik. Endi bu do'ndiqchalarimizning soni 1 2 3 4 5 6 7 qator to'qilishi kerak. Keyin esa yana 4 qator ro'mol to'qima usuli bilan to'qib tugatib olamiz. Mana shu tarzda har 4 qatorini shaxmat tartibida to'qishda davom ettiramiz. Mana pinetkamizni bitkazib oldik. Endi mana bu yeriga kruchok bilan ishlov beramiz. Mana bu joyiga tugma uchun 2 ta teshikcha qoldirib ketamiz.
Mana 5 ta zanjir to'qib olamiz. 1 2 3 4 5. Keyin bitta, ikkita, uchta petla qoldirib, milk petlalarini qoldirib, 4-tinchisiga mustahkamlab qo'yamiz. Nakitiz ustuncha bilan. Mana bu yerga yana bitta tugma uchun teshikcha qoldiramiz. Buning uchun yana 5ta zanjir to'qiymiz. 2, 3, 4, 5. Yana nakitsiz ustuncha bilan mustahkamlab qo'yamiz. Mana shu tarzda aylantirib kuchukda to'qib chiqamiz nakitsiz ustunchalar bilan. Mana kuchuk bilan ishlov berib chiqdik. Endi orqa tomoniga o'girib, mana buchoklarini tikib chiqamiz. Keyin esa mana bunday tugmalarni tugmalar bilan bu pinetkamizni bezatib olamiz. Mana pinetkamizni ham to'qib tugatib oldik. Mana aziz to'quvchilar, sizlar ham mana shu pinetkadan to'qib ko'ring. Bundan albatta xursand bo'lasiz. Xayr, ko'rishguncha.